E, qoyil. Man bitta narsani ko'rib qoldim, mana shu братан ni ko'rib qoldim. Gap yo'q. Kim taniydi bularni? Ha, так. Xo'p, endi. Aka, nechi pul mana shu turishi? 500 ming. 500 ming, ha? Xo'p. Mana bu 5 rubllichi. Bular mana shunaqa 500 ming. 500 mingdan, ha, hammasi. O'zimizdan milliylarchi mana bular. Bular 100 ming. 100 ming пачка. E, gap yo'q. Mana qaranglar. Qoyilmisizlar? Agar kerak bo'lsa, man nomerlarimni Telegram kanalida qoldiraman. Bemalol o'zlariga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Так, mana buni. Bularchi? Bular 200 ming. 200 ming, ha? Qoyil. Bemalol nomerlarimni qoldiraman, aloqaga chiqib ko'ringlar. Odam bo'lgan shu iflos.